かでブルリアン。Film dia Bulia Muhabbat. Islom ummatiga o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatib kelmoqda. Degan Alloh deb ibodat qilishlik. Musulmonchilikda tarbiyaviy qadriyatlarda asosan hadislarga tayanadi. They all were born in Uzbekistan. Biz asarlarimizda mana shu go'zallikni tasvirlab beramiz. 6 mingdan ko'p hadisni yig'gan Imom Buxoriy hazratlarining hadislarini sevib o'qiyman. Buxoriy Islamic Art Exhibition.